Shahriyor ukamiz shogird mana shu narsani hozir mana shu yerga qo'yadi. Shahriyor qara, bu narsani nimaga qo'yibsan? O'zida misol uchun bor pirdaxiychilar. Tushuntiraman qara. Bu pirdaxiychilar arzonchi pirdaxiychilar. Bu arzonchi sim komplekt ichida chiqadi. Mana shu narsa bor, qara. Mana bunaqa tiqiladi-da. Mana ko'rasan, o'ynayapti mana. Bu orasida mana bu kontak bor-ku, zo'r emas. Zo'r bo'lmaganning hisobiga mana shu kontak yaxshi bo'lmaydi, ham qiziydi, keyin mana bu plastmassa eritadi. Tushunasan, oq tushadi. Mana qancha qizisa, mana bilan kelasi, o'sha kontak yo'qoladi. Bu yerda kontak yaxshi bo'lmaganning hisobiga, albatta subwoofer balansi biq qilib o'chib qolaveradi. Tushunasan? Asosiy sabab biq qilib o'chib qolishiga sabab pitaniyadan bo'ladi. Biq qilib o'chib qolaveradi, bori usuli qo'yadi. Mana shu arzimagan arzonchi narsani usuli qo'yadi. Mana bu narsa endi bu bolt getkada qotirilyapti. Tushunasan? Boltda qotirilyapti. Kontak yaxshi. Mana bu metalli tok o'tkazuvchanligi yaxshi. Tushunasan? Endi mana shu narsani qo'yasan. Endi qara, ukam, mana bu narsani sen mana shuni qotirib qo'ysang, mana bu yerga, mana bu sim tolasi ingichka-yu, chochi. Mana buni qancha qotirgan sari mana bu yerdan. Qancha qotirgan sari mana buni ezadi, mana bu sim uzilib ketaveradi tolalar. O'shaning uchun sen nima qilasan? Kecha обучениеda senga o'rgatildi, to'g'rimi? Mana bu narsa. Simni mana bunaqa tolasini mana bunaqa qilib qo'ygandan, mana buni uchiga siqib o'sha narsasi bilan qo'ygani yaxshi. Ya'ni otini nima duramaydi. Hozir men senga ko'rsataman, qarab tur. Mana. Ko'rasan, uchiga bundoq taqasanda, ham mana bu yerda izolyatsiya qilyapti. Ham mana bu simni bundoq qisadigan apparati bor o'zini. Bundoq qisganingda qotirgan sari mana bu tolani qirralari sindirib olmaydi simni. Kontak yaxshi bo'ladi. Mana. Ko'rdingmi mana ichiga? Shunday mana shunaqa narsani qo'yasan. Buni katta kichkinasi bor. Qaysinisiga necha kvadrat qo'yishi o'rganman. Buni hozir qaysini qanaqa qo'yishini men aytmayman, o'zing bilib o'rganasan. Mana shu narsani senga ish, vazifa, samostoятельный o'zing o'rnat. O'sha mashinada ishlayapsan, kecha vaqtda stent ishlayapti. O'rnat.